Bo'ldi, shahatingizni beringlar. O'ynamayman. Yo'qol ikkalinglar. E? Kim aytdi shahatingni beringlar deb? Bu yoqqa o't. Shahati Bandoni bilan, okey. Mana, Bandoni mana, bilan. mana. Ha, Kim bilan, to'xta. Zinnur, siz men bilanmi? Ha? Ha, ikkalang bu. Men eshitmayapman-da. Meni opamdan sen ayirma seni, Zinda. Megdon ekan. Ha, men Doni deb eshitdim. Voy. Talashmanglar, hamma Shahati, ketaman men. To'tas. Opa, Sabrina opa, mana shu 3x da bittani Sani shahati opang bo'lsa, mana jiyani mani singlim zato. Nima, nima? Hozir ikkalanglarni ham ustinglarga o'tiraveramiz galma-galdan. Hech qachon. Hech qachon. Hech Doni, qachon. birinchi man o'tiring, keyin o'zi o'tirasiz. 3x. Ya, sen o'tiraver, sen Toza o'tiraver. toza paytda siz o'tiring, keyin men o'tiraman. Bo'lganda. Bo'ldi, shahatingizni beringlar. O'ynamayman. Yo'qol ikkalinglar. E? Kim aytdi shahatingni beringlar deb? Bu yoqqa o't. Shahati bilan, Bandoni bilan, okey. Mana, Bandoni mana, bilan. mana. Ha, Kim bilan, to'xta. Zinnur, siz men bilanmi? Ha? Ha, ikkalang bu. Men eshitmayapman-da. Meni opamdan sen ayirma seni, Zinda. Megdon ekan. Ha, men Doni deb eshitdim. Voy. Talashmanglar, hamma Shahati, ketaman men. To'tas. Opa, Sabrina opa, mana shu 3x da bittani Sani shahati opang bo'lsa, mana jiyani mani singlim zato. Nima, nima? Hozir ikkalanglarni ham ustinglarga o'tiraveramiz galma-galdan. Hech qachon. Hech qachon. Hech Doni, qachon. birinchi man o'tiring, keyin o'zi o'tirasiz. 3x. Ya, sen o'tiraver, sen Toza o'tiraver. toza paytda siz o'tiring, keyin men o'tiraman. Bo'lganda.